Unwanted Time maydonida bugun qaqshatqich janglar bo'lib o'tadi. Birinchi пара Jonikka qarshi Shem, ikkinchi пара menga qarshi Jahon. Tushunib turganinglardek, штрафной удар lar. Hozirgi payt maza qilib ko'ryapsizlar, o'shaning uchun biz sizlarga bu kayfni yana bermoqchimiz. 15 tadan удар lar, ikkita пара. Chempion bola bugun 2 million so'mni cho'ntagiga solib ketadi. Let's go! Undan tashqari ikkita yarim finalda ham yutgan bola 500 mingdan cho'ntagiga soladi. Nossa, é todo um fim de semana. Esta noche me puse feliz. Bugun ikkala darvozabonimiz ham shu yerda. Ular har bitta seyfiga 5 dollardan olib ketishadi, almashib-almashib turishaveradi. Готовы? Блять, bulg'amay jinni. Nima holatda? Cho'tam Timaga. Nasura qalay? Seyfga. Shamsod aka. Tepish esingizdami o'zi aka? Спокойно kelamiz, yutamiz, ketamiz. Birinchi jangni boshlab beramiz. Ikkita ajalla. Ikkalasini ham удар i yaxshi, lekin Shem kelgan bo'lsa бой beradi. Kelmagan bo'lsa, bu yoqda 5 шансовка deb o'ylayman. Но, do'stim, men senga omad tilab qolaman. 15 tadan zarba. Ikki marta almashib tepishadi. Let's go. Nechta uraman deb o'ylaysan? 15 tadanmi? Kamida yarmini de. 7 ta. Hozir, например, Joni bilan Shemni пара sida Shem. Jahon aka bilan qach. Jahon kuchli. Joni hozir qatga tepadi. Faqat ближний tepadi, to'g'ri, дальний tepa olmaydi lekin. Faqat ближний. Shama bilan пара qilib qo'yishdi. O'zi Islom bilan tepishmoqchi edim. Endi nima qilaman? Shamani aytib qo'yaman. Finalda tepishsang bo'ladi. Ha. Ko'chaga tepib. Ye? Lutfullo To'rayev. Jonik To'rayev. Ya hali разминка qilmagandim-da, hali 14 ta удар bor-u. Voy! Tima! Yaxshi, Tima. Tima, мужик bu, o'zingiz hisoblang aka bulg'amasdan. Hı, Tima yaxshi. Yo, yaxshi удар bo'lgandi, menimcha. Yaxshi otildi. Maxa bo'lganda olib chiqa olmasdi. Oy oy oy. Jonibek Qilichev. Manimcha 15 ta удар faqat o'sha yerga tepadi, bor. Keldingizmi bugun? Manimcha keldim. Jonidan yaxshi tepaman deb o'ylaysanmi, nima deysan? Hozir yo'q. Oldin yaxshi tepardi. Oldin lekin prime payting bor-u, shtraflardan polni yurib yurgan payting o'yinlarda. O'shanda yaxshi eding. O'zini jinniga solib beradi, bani Obito. O'zi manimcha hammamizdan aqlli odam shu, a? Ya dam olishini qarar kuni. Даже если он не бегает. Yotla, yotla. Даже если он не богат, но он кайфует как депутат, что, сам har. Xohlasa, keyingilarni ham uramiz. Nimaga? Ближний ga tepmoqchi edim. Men qo'yib beraman, tepasan. Bilmadim, omad kelmayapti shu yerda. Aka. Qiyin, qiyin, qiyin. Слишком. Otildim lekin harakat qilib ko'rdim. 15 taga tatiydigan удар bor. Rustam aka? 9. Nechta? 3 ta. Hozir xursand bo'ladigan statistika emas. Ali bo'lganda 7 tadan 8 turib chiqib ketardi. Qanaqa urdi aka? Дальний, ближний. Дальний. Shem boshladi bulg'ash. Menimcha yetdim u. Дальний ni yomoni bo'ldi. Yo'q, u дальний ga birinchisi kutgandi-da. Shem lekin yutib ketadigan joyi, брат. Shem, Shem, ya, shtrafda Shem hech qachon zo'r bo'lmagan. E, men ham eslolmayman lekin shu yutganni shamma. Факту Shem. Mana olib. Shem лучше просто. Nima? Nima qilig'i bu? Nima qilib? Men bu ikki xil gapirib tashlayapti. Nega ikki xil gapiryapsan? Eagle, Islom Eagle, Habib. Voy bila, bunaqa удар manimcha Kasilis ham olib chiqa olmas. Oy! Hech qachon sen ular shtraflarda ajralib turmagansan, do'stim. Yutishimga ishonishmayapti-da. Wow, yaxshi, yaxshi. Shem mana shuni tepib ko'rgin. Bitta yur. Opana! Shemning qaytishi. Sergeli ketdi lekin rostdan. Ko'rmay qoldingiz-a? Xirada poli. Ko'rmadim koptoni. Nima bu Joni aka, nima bu? Tiyman, bilmadim. Joni ham Sergeli. Odam bo'lmaydi. Mana billah. Oy! Qiyin lekin. Nima bo'larga boshida shunaqa deb yeyman. Nima degan? Men bo'yayman shunaqa degan, amal nima bo'larkan? Necha qilib qo'ydi Shem kutilmaganda. Do'stim, sen zo'r tepasan o'zi. Ya yutib ketaman men. O'zim dunyo. Nima gap? Yaqin, yaqin. 3 turganiga ishonmay turibdi. Unaqa bo'lish kerak emas edi. Prosta podium tepmadim deb ochdi. Keyingisida 8 ta podium ekan, fora ochiq varataga. 8 tadan 5 ta minimum urasan. Uraman, uraman. Eslab qoldim. Uramasangchi? Ya uramasam uramagan bo'laman. Ha. Hali buni tashkil etasiz. Olib chiqadiganlar eshik. Prosta tek o'tkazib yuboryaptilar. Voy! Voy bular! Voy oy oy. Joni ham Sergelilikmi deyman. Voy voy voy, qorinlar bilan zalga chiqdim zotda. Joni lekin bilar bunaqa udarlaring finalga lekin yaramaydi. Trash talk qilyapsizmi? Psixologический давление Joniga. Ya, u Joni, Shem yutar ekan hozir. Da, da. Eng qizig'i unga o'tadi-da shu temalar. Og'zimiz yoqyapti. Ha, blizni tepyapti. Nega yig'layapsiz aka? Dalliga tiqib. Voy bala. Nechta udaring qoldi? Joni, come on. Bitta ur, oltin normal. Shem urolmaydi. Ey, tursangiz turing, Tima. Bu udar bor. Bu udarni men yugurib qaytarib olardim. Nima Joni biladi? Joni udarini ko'rgani keldingiz faqat. Qusib ko'tinardi. Tugadimi? Yo'q, yo'q, bitta qoldi. Bering Tim aka. Davr Tim aka. Azablanib ketdi-da. Bo'ldi. Shamsinda bo'ldi. Qoldi odam. Yeah. Boyagidek-da, boshida sal fora beraman-da, cho'chkada ura olmasdan. Keyin podium tepib, yetib olaman deb o'tib ham ketaman. Voy. Voy bular. PlayStation'da qo'shib. Voy bular, mukammal zarbalar. 3 marta sakrab borib. Umumiy nechta gol senda? 6 ta. 6 ta. Shem nechta udaring qoldi? 4 tami nechta udarim qoldi? 5 ta qoldi. Shem nastroy qilib tepsang bemalol yetib olsang bo'ladi. Oy! Davay Shem, davay Shem. Nakazat qilish kerak, brat, yutish kerak. Oy oy oy. Qiyin lekin otilib berdingiz-da. Otilib. Ko'rding, ha? 3 ta tiqib tashlang, ketma-ket bo'ldi, ketdingiz sborniga. Mana mana shu gol kerak edi menga. Bo'ldi, men to'xtatib bo'lmaydi endi. Brat, tasavvur qiling, ura olmasangiz o'lasiz. Bo'ldi, men to'xtatib bo'lmaydi endi. Bo'ldi, men to'xtatib bo'lmaydi endi. Ha, ko'ramiz bolalar. Shemda ikkita imkoniyat, ikkitasini ham ursa Joniga yetib oladi. Kamine, kamine 6 утра bo'ldi. Mayli, bitta tep qo'y. Tiba pul olib ketmasin dedim-da. La, Shem. Shemga pul kerak emas. Shem keldi ishtirok. Eng asosiysi ishtirok do'stim. Да, да, нормальный bolalar ekan. Братишка mana finalga chiqdi. Finalda yutib qolishini kutib O'zi qolamiz. ikkalamizni против qo'yish kerak emas edi. Bu qo'yardi. Bolalar mana ko'rdinglar, Joni finalga chiqdi. Hozir нереальный jang kutyapti, ko'ramiz. Joniga qarshi kim finalda uchrashar ekan. Let's go. Давай, Давай, Jahon. Boshlaysan, boshla. Don, Don Ziki. Don, Don Ziki. Men boshlaymi? Boshla. Давай. Rosa kutdim yana shtrafnoy qachon bo'lishini. Kutdim, kutdim va o'zim shu narsani tashkillashtirishga qaror qildim. Bu yog'iga shtraflarga boshqacha mehr berib, prime prime'da tepaman degan umiddaman. Hozir har bittasiga mehr beramiz. Ha, xursandman lekin Joni final chiqqanidan. Bar bo'lishasizlar, to'g'rimi? Omad tilayman. Ha, bar. Ay, bilan. Aka. Nechta seyf aka? 11 ta. Necha pul bo'ldi shunda? 55. 55 dollar. Yomon emas. Birinchi zarba one shoot. Islom yaxshi boshlashda Islom yutsa kerak. Atak boshlanma birinchi seriyada yaxshi o'tkazolmasa, keyin Islom yutolmaydi. Mayli. Birinchisini mana shunaqa boshlayveramiz, keyingisini mehr beramiz. Qara, gapiraman. Isada udar prinsipi нормальный, faqatchi sal anavi hayajon bo'lib qoladi. Bitta ikkita ura olmasdan qolsa bo'ldi уже panikadada. Faqat udar tepishga harakat qiladi и tepaga tepadi. Voy balla. Ishtanga tepadi, страшный udarlar tepadi, но lekin gol bo'lmaydi bori. Bilmadim, gap yo'q aka. Ikkitadan urolmadim, bu yomon. Nechta udar qoldi? 5 tami? Voy. Birinchisi bor bolalar. Yana nechta udar qoldi? 4 tami? Давай, Lituy. Voy, o'zingni bos. O'zingni bos. Qiyin, qiyin, lekin слишком. Buni birinchisidan interesroq tepdi. Yaxshi bolalar. Bir analiz qilib chiqdim-da. Qarasam, xuddi ближнийga tepishni bilmaydigan odamdek o'zim tutyapti ekanman-da, boshqa challengelarda. Billat, ikkita qoldi, ikkitadan ikkita tiqish kerak. Ay, billa. Mana shuni to'sma aka do'stimsan. Yaxshi, udar tepyaptilar-da. Atak biza ham Nima deysan? Nima deysan? Aka, urish kerak. Testosteron pik. Yomon emas. 7 tadan 3 ta, bilet 40% mi shunaqada, no ja zo'r emas-da. Jahon solidni tepyapti oxirgi payt. Uni yutish oson bo'lmayapti. Normalmi? O'rtoqlar gol bilan boshlash kerak, o'shanda zo'r ketadi hammasi, ishoninglar. Men hozir prime'da tepsa, Jahon normal urib qo'yadi. Ish o'zi tepishni bilmaydi turibdi-da. Voy billah, kim? Do'stim chapda tepishamasanmi? Voy billah aka. Mayli. Tepaman. Yo Alloh, necho, necho, necho. Bo'p turadi, bo'p turadi. Развал такой. Mehmet bor ekansan-u? Do'stim. Zo'r to'sdi, gap yo'q. Mayli, gol urish kerak, harakat qilish kerak. Oy, yo'q. Без шансовка. Bu 5 shansida. Oy, oy, oy. 5 shansida, 5 shansida-da. Без шансовка, Meh, давай, давай. Pochinni ochdim, klapon ochildi. Страшно. Urish kerak endi. Устрашающий gol bo'ldi. Bitta obuna bo'l, yurakchani qizartirib qo'yinglar jigarlar. Hozir solidni tepdi. Sani statistika yaxshi, Joni. Давай. Ay, Meh. Faqat o'sha yerga tepsa gol ekanda. Mana o'sha yerga tepsam bo'ladi. Olinmayapti aytyapman. Qiyin, qiyin, yaxshi. Burchagiga tepdi. O'tgan video rosa yo'q bor. Mbappe, Mbappe o'xshab jinnimanmi? Bo'ldi, Mbappe ekan bildim. Meh, давай, Meh, давай. Yo'q, hozir u prям burchagiga yaxshi uchdi, buni to'sish qiyin. Ya Alloh! Oy! Golmi? Страшный kirdi, вообще страшный kirdi. Yo'q. Voy billa. Bazaran Mazaran maytga tushyapti. Tegib 2 marta Prof atalar ham qiynalardi. Ya gap yo'q. Bunaqa gol bo'lgandan dash xursandman ham. Realно. Chaqiringlar terma jamoaga. Bulg'adimi mayli, lekin zo'r gol bo'ldi. To'g'rimi? Tez kommentga yozinglar. Voy. Mer, давай, Mer. Onasini yemsin, tur. Oy! Oo, suchka, Mer. Mana, mana, mana. Mer, Mer. Beraman deding? Necha pul beraman deding? Yo'q, o'sha seyfiga. Mer. Lekin yaxshi turib. Mer turgisi kelsa har doim normal turadi, bir xilda bulg'iydi lekin. Do'stim, hozir zo'r turibsan, давай. Oy, Jo'rabek, qatga to'syapsan. Otildi. Men darvozabonman. Qiyin edi. Tan olinglar, bitta yozinglar komment. Maza qilib o'qiyman-da kommentlar. Ay, ay, yaxshi. Chiroyli urdi. Javob beraman, prof ham qiynalardi. 100%. Kutadi mani onam, men ham sog'inganman. Bola 7 tadan tepdik. Hozir 4-3 Jahon yutyapti. Yana 8 tadan udarimiz bor. Boshlayman. Bila, o'qib yubordim. Nima mayli. Ya hali udar bor. Messi birga zborda Argentinada. Olmadi keyin. Esta noche me puse feliz. Oy oy oy. Men sevimli golim shu. Millat har bitta udarim danliga tepardim, no oxirgi payt точностim unaqa bo'lmayapti-da, o'shaning uchun to'g'risi. Jigaring ближний yugurib o'tdi-yu. Iza, давай. O'laveradi. O'laveradi. O'rganib qolganman o'rtoqlar. Da, mana bir bo'q gol uray, блядь. Такой, faqat nereal gol uraman, faqat uray degan. 5. Bo'g'a, odam xursand bo'ladi. Masalan, aytda turganimda xafa bo'lardim. Mer nega bulg'ayapsan deb, shunaqada. Strashniy bo'ldi lekin. Hamma adashadi. Buni zo'r zo'r tepdi buni. To'g'risini aytaymi? Men ham bilan hozir shaxmat o'ynayapmiz. Sezib turibman, u ham udar o'qiyotganini bilaman. Yugursa to'sardi. Yugurmasdi. Uchib borganda ham foydasi yo'q edi. Voy billa. Hanuga chiqib oldi liniyaga. Zo'r, zo'r, красавчик. 6 ta Bo'ldi, Islom boshqa urma. Zo'r, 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 zo'r. Mana shu qalig'ing yoqmayapti-da, lekin mana shuni o'tkazma bo'ldi. La o'rtaga, bla. 17 tami? Billa 7 ta kamda. Omad Jahongir. Shu, давай. Billa oxirgi ikkitasini yomon bulg'adim-da. Menda ham Shu bilan shaxmat o'ynadik-da hozir men bilan. Nima deysiz, Jahongir? Billa hozir urib qo'yishi mumkin, спокойно. Yaxshi Nechtadan? Hozir biz Nechta urish kerak? Ko'rdik-ku. Udar bu lekin. Lekin Isa shunaqa tepdi, u ham o'tkazib yubordi, uni ham o'tkazdi-da boya. Xotirjamlik. Ichki xotirjamlik. Yana menga 3 ta gol kerak. Давай, maxa. Sovuq qolmaylik. Bo'ldi aka, mana gol. Kommentga yozinglar, golmi, gol emasmi hozir, давай. Реально kayf qolman oxirgi payt men bu ayniqsa shtrafnoylarda. Hayajon bilan tepyapti onam. Faqat shu pravaga borsam shunaqa hayajon, mana shu challenge'da hayajon bor turamanda da. Shu paytgacha lekin do'stim, men qarsak chalmagan edim. Yaxshi payt maqtashni ham bilish kerak. Лучший. Men oxirigacha harakat qil do'stim, yutib ketdim. Shu mana harakatdaman qo'ldan. Yaxshi to'sdi. 3 ta tepdimi? O'qidi. Lekin baribir qiyin edi. Shunaqa. Baribir qiyin. Men ozgincha harakat Вообще burchagiga boryapti. Ya, nikak, jinnamasan, почти 7 bo'lsa mana bundoq kiryapti. Yusufov qaytara olmaydi. Bitta ursa necha? Ikkita ursa yutdi. Meh, давай, meh. Ay, boshiga tegib kirib ketmaydimi? Meh, давай, meh. Necha bo'lsa bitta-bitta tepib, yana ham zo'r bo'lardi. Ikkita qoldi. Mana shu ikkitani ursang yutding Jahon. Voy, mendagi moment bo'ldi. Mana Jahon bir xilmiz hozir. Hali ko'ringlar. Ikkitadan ikkita ursa Jahon yutdi. Bitta ursa necha, uramasa men yutdim. Ikkitadan ikkita urishim kerak-a hozir. Ye, bay. Давай, meh. Konsentratsiya. Meh maksimalно, do'stim. Вот реально bugun rosa yutish xohlayman. Necha imon nuqtani qo'yishim kerak. Meh, давай, bitta do'stim. Onasini yursin, ko'rishchi bir. O'tinaman. Ay, ozgina. Ну ничего, блядь, ничего. Бля, davom etamiz bolalar. Ancha final bo'lmaydimi deyman a? Final mana bo'lyapti-yu. Ay, бля. Красава. Бля, страшный бой ketyapti. Bitta-bitta endi до промаха-da har doimgidek. Voy voy voy. O'qidi. Soladi bu ham hozir. Urish kerak o'rtoqlar. Bu yerda xatolar kechirilmaydi уже, bo'ldi, tugaydi agar. O'shanga eslatib qo'ydim sizlarga. Что там? Gol, gol, gol. Повтор ko'ramiz. Shu bilan yo yoli, yo bu yoli. Tabriklayman. Nazar to'ydan. Jahon prime'da, to'g'risi. Hozir yutgan odam xursand bo'ladigan vaziyatda, реально. Shuning uchun Jahongir keyingi bosqichlarda, keyingi janglarda ko'rishguncha. Omad finalda joningni yetishlar. Va nihoyat finalga ham yetib keldik. Finalda ham xuddi shunaqa 15 tadan tepamiz. Qani kim yutar ekan ko'ramiz. 2 million o'zimda qolishini xohlayman. Joni masam bilan ko'rishib turganimdan juda xursandman. Strashniy xo'rlayman hozir do'stim. 2 million qolsa nima gret qilasan menga? 2 millionmi? Benzin. Bo'ldi. Menga yutib ketdi, davra. Shuncha karillab tashlayapti. O'zingiz bilasiz, karillagan har doim yutqizadi. Nasib qilgani harakat qilaman yutishga. Turib ko'rmadim. Turib ko'rmadim lekin. O'rtaga ham tepasanmi? O'rtada meh bor, qara, qizil futbol kiyib olgan. O'rtada darvozabon borligini men ham tushunib yetdim bugun. Voy! Лучай! Давай, benzin quydirib ketay. Специально yutqizib beruvdim menga, bor. Joni qo'ysin, sen yaxshi tepasan. Finalga chiqib yutasan deb men bunga специально yutqizib beruvdim. Mana tepishini ko'rib, bila, o'zim chiqsam bo'ladi. Nima bo'ldi, maqa? Da? Ha. Nimaga kirmayapti Rustam aka? Qattiqroq tep, balandroq tep, mana bu. Voy! Ты мой кумир. Rasm o'qiganmi deyman uyda o'tirib. Yo'q, men talantman. Mehga bolalar, давайте mana donat qilinglar, to'yi уже скоро. Iltimos bolalar, qani bir marta kuchimizni ko'rsataylik. Farqi yo'q, kimda 5000, kimda 10000, kimda 100000. Har xil sharoitdagi odamlar bor. Qani bir marta bolalar, maksimalda mana shu mehga. Meh достойный bu narsaga tashlanglar shu kartasiga to'yini qilib olsin. Bordi. Rustam aka. Meh prime'dan. Nima qilyapsiz hozir? Yeah, meh. Mayli, mayli, mayli. Voy. Voy. Joni qaytdi mana. Syomkaga men kelsam, mana sponsorlar yo'q bo'lib qoladi. Bor, mana bilan pitsa olib keladi. Men чисто o'sha videolarni ko'rib kelgandim, nimada yeb ketaman. Nat! He do'stim 5 olib qo'yavering, qusib yuborgan bo'lsangiz. Voy, bolalar, bosimsiz kelyapman. Chiroygami yo gol sonigami? Gol soniga. Da. Bo'ldi. Men xakerdim. Молодец. Yana o'rtaga. 9 ta udardan keyin o'zingniki. Opana. Такой бильярдный gol bo'ldi. Bilyardni gol valla bu. Mana shunaqa jalab. Дальнийsiga tep. 3tadan 2 ta bolalar уже yetib oldim. Endi chap yoqda tepsam ham bo'ladi. Gapingni действие qil, chap oyoqda tep давай. Keyingi 10 talikda tepishim mumkin burunda. Sebebi Esta noche me puse feliz. Yugurib kelib tizzada tepdi. Ali, ustoz, rahmat. Ey, onasini o'zi. San mana shunaqa tepa olmasmiding? Ha? Endi men islom emasman-da. Mani xatoyim har doim o'sha devyatkalarni poylashimda ekan. Stenka yo'q-u, kim meni so'kadi? To'g'rimi? Oddiy mana shunaqa gol ursam ham. Главное g'alaba-yu. Ay, yonga bormadi, yonga bormadi. Buni to'sishi ham kerak edi. Gol kerak bo'lsa, ближний ga tepinglar urib beradi. Keyingisida уже дальний ga tepib nimadir qilib ko'rsanglar bo'ladi. Mahaga nechta seyf общий? 25 ta bo'lishi kerak. Shuncha bo'lib ketdimi? Jalab nechta Juda ko'p qaytardi lekin. Bugun yaxshi to'sdik. Day, Joni, 3 ta ur. Harosh! Joni! Comeback! Men ketdim, gol urishni boshlayapti. 10 tadan 10 ta urib chiqib ketyapti sekin. Qachga tepdi Rustam aka? Bilishni? Atay buni olib chiqib bo'lmasdi 3 tadan 2 ta urdi уже. Yaxshi. Просто mana uraverish kerak bo'ldi, sira shunda. Oy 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 Joni! O'ntadan o'nta ketyapti. Tema turavering aka. Досрочно yutaman, hozir borib qusib beraman. To'rttadan to'rtta Joni, Joni. Biznes qolib ketaman. Xursand bo'lmanmi? Demak, 10tadan 10 ta ursangiz shunda olib ketaverasiz prizni. Ha. Давай. Comeback bo'lyapti-yu. Beshtadan 5ta Jonibek Qilichev. Давай, Tima aka, давай aka, konsentratsiya aka. Tashlab yubormang aka, bu yoqda odamlarni судьба si решаться qilyapti. Oy oy oy! Yaxshi Joni! Ha, Abdujabborov! Prikol otib gol uryapti-yu, bilan. Mayli. Men ichimdagi intriga ichimdagi anaqa qaytdi, to'g'risi. Hayajon yana bor. Aylantirmadim-da, aylantirmadim. Podium ketib qoldi. Voy, kelinglar. Turami? Bor, to'rt dalba-yu. Yelka chiqib ketdimi? Ha? Yelka? Yelka? Qil, anaqaga 0-3 ga qilinglar aka. Не думай, все нормально все. Yaqin atrofda yo'qmikan? Tiniqchilar. Ha, shunga. Ming afsus bolalar, hozir sal omadsizroq vaziyat bo'lib qoldi. No, xudo xolasa ja unaqa ko'ringanchalik xavfli deb o'ylamaymiz, chunki yaqinda ham o'zimizda shunaqa holat bo'lgan, akamda 2 haftada normal bo'lib ketadi. Uni sop qo'yish kerak, просто chiqib ketdi yelka. Hozir endi nechta ursam yutib qo'yaman, Joni? 4 ta ursam yutaman. Bo'ldi, 4 tadan 4 ta urib hozir yutib ketaman degan umiddaman. Meh tur. Mehri bor nimadir deb aniq qilish kerak, lekin hozir o'tkazib oladi. Hozir sizlar ham to'g'ri tushunishinglar kerak. Menimcha sizlar ham bu video oxirigacha tugashini xohlaysizlar. Пока scoring kutyapmiz. Timani o'zi ham bo'ldi, yaxshi o'tiribdi, kutib turibdi video tugashini. Borib doktorga ketamiz, doktor kelishi bilan. Yaxshi, maqa. Ay, Человек-паук aylanib ekan bu. Sen qolsan, Meh, молодец, давай. Oy oy oy, Meh. Давай, давай, hali bor udar. To'xta, nafas ol, ozgina nafas olgin. Yo'q, yo'q, tepur. Men benzinim kuyapti. Oppa. Oppa. Ikkita ursa. Zo'r, zo'r, Meh, normalniy. Sal nastroy buzildi, no bahona qilishim kerak emasdi. Oppa. Давай. Xursand bo'ladigan gol emas. Bitta qachab oxirgisida chiroyli urib qo'yishim kerak. Meh mana shu ikkitani olib chiqqan lekin peshonangdan o'pib qo'yadi joyini. Bitta-bitta do'promi Jonik bilan. Omad do'stim. Bo'ldi, yutdim. Hozir yutaman, xursand ham bo'laman. Bo'ldi, Joni erkalanib ketdi bolalar. Shuncha imkoniyat berildi, endi imkoniyat berilmaydi. Hozir prosta, ha? Nima haqida gapiryapsan? Panikani kiydingmi hozir? Jahilla qilib tashladingmi? Bitta qo'shib yubordingmi o'zingga do'stim? Unda tep yana. Yana bitta tep ol. Yo, tep. Yo, yo, tep. Ular g'alatisan, u gapirgandan keyin oxirigacha bor. Bo'lmasa men buni olib chiq. Hazm qil. Joni, bu yoqda qirol bitta. Tushundingmi? Da, da, zo'rsan. Hazm qil. Davay. Yana bitta shtrafnoylar jangini ko'rdinglar bolalar. Oxiri endi biz xohlagandek tugamadi, afsuski, chunki noxush vaziyat bo'lib qoldi. No, Timaga sog'liq tilab qolamiz. Обязательно Telegram kanalimizga mana bu yozib qo'yamiz. O'tib olinglar, Timani дальше sog'liq haqida yozib qoldiramiz kanalda. Bo'ldi, meni tabriklaymiz bolalar. O'zim kanalimda o'zim g'alaba qozondim. Oxiri onasini ham bu g'alaba menga kerak edi. Sizlardan shu videoda 40 mingta like kutib qolaman bolalar. Mana shuni yig'ib tashlanglar. Nima uchun? Jahon bilan yana bitta jang qilish meni nima deydi? Xohishim bor. Chunki o'sha kun o'zini kanalida yutdi, hozir men yutdim. Endi bitta strashniy bitva xohlayman Jahongir. Nima deysan? Davay. Podpishiklarimiz yig'ishadi. 40 mingta like va keyingi videoda ko'rishguncha.